Ayol kishi tug'ilishi bilan peshonasiga "sotqin" deb yozib qo'ygan bo'ladi. Uni tug'ib katta qilgan, bor mehrini bergan, ulg'aytirgan ota onasini ikkinchi o'ringa qo'yadi bitta erkak uchun. "Peshonamga shu yozilgan ekan", deydi. Uni sevadi, ardoqlaydi, umrini beradi, yoshligini, go'zalligini, mehnatini, vaqtini, hamma narsasini bitta erkak uchun sarflaydi. Jigarlari, aka ukasi, opa singlisi, ota onasi, hammasi oxirgi o'rinda turadi faqat eri uchun. Ayol kishi uy sololmaydimi? Ayol kishi pul topolmaydimi? Topadi, lekin erini topganiga qanoat qiladi. Eridan ko'proq pul topgan paytida ham erini xudoyim deb hisoblaydi baribir. Ayol kishi juda sotqin bo'ladi. Lekin shuncha sotqinlikni bitta erkakka sadoqatda ko'rsatadi. Baxtli bo'lsa xo'p, xo'p, baxtsiz bo'lsa-chi? O'sha erkakdan u ayolga nisbatan sotqinlik kelsa-chi? Hamma narsani sarflagan paytida o'rniga boshqa ayolni qo'ysa-chi? Ayol kishi tug'ilishi bilan peshonasiga "sotqin" deb yozib qo'ygan.